Sifatli moy muhim, lekin uni to'g'ri almashtira bilish undanda muhim masala. Noto'g'ri almashtirish natijasida kerak bo'lsa sifatli moy ham o'zini kuchini ko'rsata olmasligi mumkin. Shuning uchun sifatli xizmat ko'rsatadigan servislarni qidirib yuribmiz. Shulardan biri Rustam aka Avtoblok yonlariga kelganmiz. Otim Rustam, Avtoblok Oil Instagram akkaunti asoschisiman va Eiffel kompaniyasining ambassadori bo'laman hozirgi kunda. Sifatli xizmatlarni taklif qilib qolamiz. Man va menga o'xshagan hamkasblarim qatori to'g'ri urg'u berdilar, chunki misol uchun, ayniqsa avtomat korobkada, misol uchun, уровень ni to'g'ri bo'lishi, kam yo ko'p bo'lib qolishi resursiga ta'sir qiladi ishlashiga. Shopirga bilinmasa ham износ bo'lishi mumkin yoki noto'g'ri aralashtirgan bo'lishi mumkin. Qonun qoidasi bilan aralashtirilsa va sifatli moy quyilsa, har doim to'g'ri bo'ladi. Har qanday turdagi elektromobil, avtomat korobka yoki motor moylar xizmatini taklif qilib qolamiz. Endilikda Uni Opel moylarini Avtoblok замена масла sida xarid qilishingiz va bepulga замена масла qildirishingiz mumkin. Xo'p, manzilimiz shundoq o'ng qo'lda Sergeli hokimiyat, chap qo'limizda mashina bozor va to'g'rida ko'rishinglar mumkin Korzinka, to'g'risida Avtoblok kelaverasizlar.